qo'shon amiz markaziga guldiroz qayasaylar bilan Zuhra opani taklif qilamiz. Keling marhamat. Assalomu alaykum. Qayasaylarimiz eshitilmayapti qayasaylarimiz. Yaxshi kunlar. Assalomu alaykum. Keling yaqinroq. Zuhra opa yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi shukronakunuz bilan, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlar muxlislari qalbiga sekin asta yuzi nuri bilan kirib kelayotgan mehribonimda tabrik loyihasi sizni xonadoningizda, sizni qarshingizda mehmon bo'lib turganimizdan judayam xursandmiz. Bugungi shukronakuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Zuhra opa, an'anamizga soyda qolgan holda hammaga beradigan savolimizni bugun sizga bermoqchimiz. Bugun shukrona kuningiz, tavallud ayyomingiz, yaxshi kunlaringizdan bir kuni, to'g'rimi? Bugungi mana shu shukrona kuningizga bizani jamoamiz a'zolari, bizani komandamiz a'zolarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan, kimning tashabbusi bilan hozir qarshingizda turibmiz? Nechta farzand bor? Kimlar? Ismlar bilan sanab bering. Sizga mikrofon. Sizga mikrofon. Alisher, Amisher. Akbar. To'rtta farzand. Qarang. Qaysi farzandingiz sizni ko'proq yaxshi ko'radi Zuhra opa? Hamma o'g'illarim qaysi bilan ko'proq mehr ko'rsatadi onajonlarga? Bittalari beradi-ku, qarang, aloqada bo'lib ajralib turadigan. Yurakka yaqinlari qaysi birlari? Ruxsat bersalar, o'zlaridan eshitamiz. Ruxsat berasizlar? Qaysi bilan? Bizani komandamizni asosiy bir qonun qoidasi bor. Bitta farzandingizni tanlab olishingiz kerak. Qaysi birlari? Qaysi birlari? Hammalar aytibdi. Hammasini yaxshi ko'raman. Farzandlarni baribir bir-biridan ayirib bo'lmadik, to'g'rimi? Hammasini yaxshi ko'raman. Bugungi shukrona kuningizga, bugungi tavallud ayyomingizga bizani jamoamiz a'zolarini hozir ismlarini sanab o'tgan barcha farzandlaringizga taklif qilishgan bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarni tayyorlagan syurprizlariga. Bugun biz uchun yaqin bo'lgan oila a'zolarimiz, jannatimiz, onajonimizni tavallud ayyomlari, xursandchilik kunlari, yaxshi kunlardan bir kunlar ekan. Bugungi mana shu shukrona kunlarda biz farzandlarni onajonimizga bir kunlik rahmatimiz yetkazib, kayfiyatlarni ko'taringlar, yaxshi ko'rishimiz aytinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Bir narsani so'rab qolamiz dedi farzandlar. Nima deb savol berganimizda, biz farzandlarni onajonimiz hamda dadajonimiz duo qilishdan charchamasalar, biz ham ularga mana shunaqa quvonch ulashishdan, kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaymiz deb aytdi farzandlarimiz. Xursandmisiz Zuhra opa? Xursandman. Kayfiyatingiz ko'tarilib o'zgina? Nima gaplaringiz bor farzandlaringizga? Hozir farzandlaringiz bizani kameramiz orqali kuzatib turibdilar. Nima gaplaringiz bor? Mikrofonimiz yaqinroq ushlab faqat. Hech nima gapingiz yo'q farzandlaringizga? Kameramizga qarab aytamiz. Bachalarimiz sog' bo'lsin. Rossiyaga kameramizga qarab aytamiz. Bachalarim sog' bo'lsin. Rahmat. Yana. Sog'-salomatgina qavatimizga kelsin-de. Mayli, rahmat. Bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarga bildirilgan tilaklarga. Ahmad, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xudo bersin. Biz farzandlar, rahmat. Biz farzandlar o'zimizdan o'zimiz darrov katta bo'lib qo'yamiz, to'g'rimi? Farzandlarni kamol toptirishda, katta qilishda siz ham ota sifatida qancha azob uqubatlarni boshidan kechirgansiz. Qarang, bugun farzandlar onajonlarni shukrona kunlariga bir syurpriz ulashib, kayfiyatlarni ko'tarmoqchi edi. Ruxsat bersangiz, sizdan ham bugun ajoyib tilaklar eshitmoqchimiz. Qayz gaplar bilan bugun turmush o'rtog'ingizni tabriklab xursand qilib qo'yamiz aka. Bacalarim sog' bo'lsin. Nima ishlaysiz unda? Kelasiz. Nima? Alo. Nima qilasiz? Nima deymiz? Ana bu turmush o'rtog'imni tug'ilgan kuni bugun. Shuni o'qigan yoshlarni yana 100 tasini ko'rsin. Bacalarimiz boshiga sog' bo'lsin. Nima deymiz yana? Hammalari sog' bo'linglar. Ahmad ota, qaysi gapimiz qolib ketdi? Siz har doim takrorlayotgan gapni bugun biz yana bir marta eshitmoqchi bo'ldik. Qachondan aytilmagan gaplar bordir balki? Pastini aytaveraman, yaxshi ko'raman xotinimni. Qarsak chalib qo'yamiz. Rahmat.
Biz farzandlarimiz sofistika bo'lamiz. Mehmon bo'lsingda, qayerda bo'lsa ham, onajonimiz, hamma dalajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Hayotlari shirin bo'lsin. Kelgusi hayotlari nevaralari, jannatga o'xshab to'tib bo'lsin deb farzandlar tomonidan ajoyibchilik to'tib kelganmiz. Yoqtirishamiz sotimizni. Soqtang, bittane sovg'a bo'lsin, beraylik hozir. Hozir bajon. 1 minut. Baylan. Men yordamlashaman sizga. Yurish kerak. Hozir, hozir yapmay turing. Tabriklarimizni qutlab qo'yamiz. 1 2 3 Tabriklaymiz. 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 Uchgacha sana 1 2 3 Tabriklaymiz. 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 Ushbu xonadonda Zuhra opani ajib tavallud ayyomlar ekan. Tohir aka kelganmi bugun? Akalari. Tohir aka kelganmi, kelmaganmi bugun? Yo'ldalar. Tabriklar bo'lamiz hurmatli mehmonlarimiz. Farzandlarimizni hammalari chet eldalar, to'g'rimi? Shu bilan birgalikda kelinlar ham musofirchilik qilyaptilar. Qaysi kelin oldimizda bugun? Ismlari kim? Kelinlar ismlari bilmaysiz, Zuhra opa. Keling, assalomu alaykum. Kelinlar komandasidan bugun ruxsat bersangiz, sizlarni bugun ajoyib choy ichmoqchimiz, oila a'zolari hamda kelinlar jamoasidan. Oy jonjon, avvalambor, yaxshi. Baxtimizda sog' salomat bo'ling. Va
bachalarimizni baxt kamolini ko'ring. Har doim nima qilgan, nima niyat qilib, samiz kechiringiz. Farzandlarning baxtiga sog' salomat kulib yursangiz bo'ldi. Hammamizni baxtimiz bo'lsin. Bachalarimizni qizga kelgan paytlari hammamizni baxtimiz kulib xursand bo'lib yursangiz samiz kechiring. Oyijon sizni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bu? Ha, biz hammamiz yaxshi ko'ramiz, kelinlar, hamma kelinlar xudoga shukr. Qarsak chalib qo'yamiz, oyijon sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Bugun ushbu tanlovda Zuhratdan ajib tanlovlarimiz, xursandchilik qilar ekan, yaqinlarimizdan kimdan samimiy tilaklar eshitamiz, oila a'zolarimiz, qarindoshlar, qo'shnilar, kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hammalaringizga yana bir bor. Kelinglar marhamat. Siz nevaralarimi? Keling, yaqinroq keling ular. Pepichini tabriklayman. Men yaqinim. Hamshimizga sog' bo'ling. Sizni yaxshi ko'raman bu jonni bag'rimizga bosib qo'yamiz. Yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz, hech bo'lmasa. Sohir aka, assalomu alaykum. Sizni ham o'tib ketgan, kelayotgan Shukrat og'a rayoningizdan tabriklaymiz. Oila a'zolar bo'lsa doimo sog'-omon bo'ling. Qanaqa xursandchilik bayramlari, dasturxonlar bo'lsa, mana shu oila a'zolar bilan, mana shu dasturxon atrofida. Biz esa jamoamiz a'zolari bilan sizlarga mana shunaqa xursandchilik kayfiyatida ishlar hech qachon charchamaymiz. Ruxsat bersangiz, sizlar ham bugun ajoyib samimiy tilaklar eshitmoqchimiz. Marhamat. Rahmat kelerim şahane ukam olmuş bir yakındı yine yüzek kesin bu kadar ötkere verelim bu sıkıntı sen çok böyleydi doğru dursan çok böyleydi bu kadar ötkere verelim rahmat kelerim Qarsa chalib qo'yamiz. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hammalar. Mana bu turgan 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 Allah'tan kılar kolaman. Nema niyetler diyen bize niyetleri hem olsa ama görsün. Orada çakarsın boşuna soğumasın, dışarı boşuna soğumasın. O da imtorlu bir egeni umurda görsün. Dünyamız sevmesin, sağlık selamlar dedesin. Hem bana sana doğru gelen her şey yaş kümle, mesela işler tüm bir türlü bölü versin. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz, aziz mehmonlarimiz. Farzandlarga aloqamiz bormi? Kim telefonda bor? Internet orqali. Mana. Yuzda bormi shu? Hozir. Evet. Bo'ldingiz. Assalomu alaykum. Ovozimni eshityapsizmi sizga? Qarang, manzil adashmadikmi? Qaysi gaplar bilan bugun onajoningizni tabriklab, o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz bu safar. Nima gaplaringiz bor? Sizlarni yaxshi ko'raman deb aytamizmi bugun Yulduz opa? Nima gaplaringiz bor? Zuhra opa. Mikrofonimiz eshitilmayapti bu kishiga. Mikrofonimizga javob beramiz endi. Mayli, bitta qarsak chalib qo'yamiz. Musofir yetib kelgan qizlarning ajoyib bildirilgan tilaklariga. Sizlarga ham jamoamiz a'zolari nomidan o'zimizni minnatdorchilik bildiramiz. Sizlar uchun eng yaqin bo'lgan oila a'zolaridan mana shunaqa mehr e'tiborlashdan charchamanglar. Qayerda bo'lsalar ham doimo sog'-salomat bo'lishga majbursizlar. Katta rahmatimiz bor. Biz bilan aloqada bo'ling. Tegma.
Bana kimle oldu? Kelinler. Ne oradan işlemiz bugün? Bugün ne oradan favlançı. Kelin hakkı bakalım. Bir de kapıya bana hem kelin, bana oldu bekir. Bana oldu bekir. Bana şöyle gel bakalım. Bugün geleceğim, toy yakınlar eken geleceğim. Kalbimden sabitle iman. Paçalarını boş ver, sağ olsun. Bizden boş müziğe sağ olsun. Sizni yaxshi ko'raman deb bag'rimizni bosib qo'yamiz-a. Sizni yaxshi ko'raman deymiz-a. Qarsak chalib qo'yamiz. Sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Yana kimdan eshitamiz o'yinlar a'zolaridan? Assalomu alaykum. Ana bugun yaqinroq keling. Yaqinroq ushlang. Yaqinroq ushlasangiz. Egizad ukamlar bular, Tohir Zuhra bo'ladi. Bularning bugun tug'ilgan kunlari. Ular bu narsa kun tug'ilgan kunlarining bittasini ko'rsinlar. Ha, mana ana shuna davramdan shuna katta bo'lsin. Ana ubachalarini, domotini boshqa sovuq bo'lsinlar, jiyanlarini. Xush kelibsizlar, ha, kabinalarni eska qilsin, yuzdan bo'lsin bersin. Qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat. Yana kimdan eshitamiz yaqinlar, oila a'zolar? Yanga berik. Qarindoshlar. Nevalardan mi? Keling, ana katta qaraydiman, nevarasiga. Bitta qo'lda telefoni ham bor. Mayli, qarsak chalib qo'yamiz, nevaralarni ajoyib tiladarga. Xursandmisiz Zuhra opa? Kayfiyat ozgina ko'tarildimi? Xursandman. Mikrofonimiz. Marhamat. Farida kelguncha gapingizni tashib qo'ying. Yaxshi ko'ramiz sizni. Bibijon yaxshi ko'raman. Bibijon yaxshi ko'raman. Chaqala. Ayni bibijon yaxshi ko'raman. Bibijon yaxshi ko'raman. Bibijon. Zuhra opa ruxsat bersangiz yana bitta savol bermoqchiman sizga. Mikrofonimiz. Yo'q, bermas ekan. Yo'q. Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz? 5ga. Mikrofonimizga javob beramiz. 5ga. 5 deb qolamiz. Qarang, hammamizni bayram kunlari yaxshi kunlar yaqinlashgan sari, masalan, misol uchun bir kundan keyin qurbon hayiti nishonlaymiz yoki ertaga tug'ilgan kunimizni nishonlaymiz deb hammamiz xayrimizni to'g'rimi? Sizning xayringizdan bugun nima narsalar? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylaganmisiz? Maganda bir narsa. Nima narsalar bo'ladi senga? Ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin. Hech narsa o'ylamaysiz. Nima narsa? Qizil davar mehmonaga yaqin. Xursandmisiz muhimi? Bugun biz ham bir narsadan xursand bo'ldik. Qarang, mehribon farzandlar tomonidan. Onajonlariga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Hozir aytganimizdek, bundan buyonga sinasalib o'tgan barcha farzandlar bilan doimo faxrlanib, ma'rifatlanib yurish kerak. Farzandlarni duo qilishdan charchamanglar, sizlarning duolaringiz bilan tirikmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashash zavqimiz ortadi. Musobaqa o'tkazgan farzandlar, oldimizda turgan oila a'zolari, yaqinlar, aziz mehmonlarimizga bitta duo qilib beringlar. Kimdan bugun duo eshitamiz? Uzanı boşumda yanmak sol olsun. Hazret Kocacığım özel kurdat tutsunlar. Dünyamız tecrübesin. Lekmoncu'nun giyem çoğu için kasma koruna kapıda barak edersin. Rasiye kengelerin hamas sol salamat günü işlerkeni konudan önce kesin oynasından bahsediyorsun. Amin. Allah'a katta rahmat sizga bo'lsin. Shu bilan birgalikda bugungi ishora kunni kayfiyatini ko'tarish maqsadida ajib bitta eta qahramonlarimizni kiyamiz. Kelinglar hammalaringizni eta qahramonlarimiz bilan birgalikda Zuhra opa boshchiligida raqsga tayyor qilamiz. Onajonlarimiz uchun kelinglar marhamat.